Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Yana bir hafta vaqt o'tib, e'tiboringizga eng so'nggi xabarlar hamda qiziqarli yangiliklarni havola etishga kirishgan NTV News boshlandi. Doimgidek men Dilafroz qisqa muddatlarda e'tiboringiz markazida. Dunyo bo'ylab 80 kun filmini bilmagan inson bo'lmasa kerak. Sayohatchilar belgilangan muddatlarda butun dunyoni aylanib chiqishlari kerak bo'lar edi. Endi eslagandirsiz. Hozirga aytmoqchi bo'lgan yangiligimiz ham bu bilan bevosita bog'liq. O'zbekiston fuqarosi bo'lmoq Konstantin Bushayev rafiqasi Lila Bushayeva bilan birga butun Yevropani aylanib, sayohatining so'ngida Italiya poytaxti bo'lmoq Rim shahrigacha yetib borishdi. Konstantin o'z sayohatini mamlakatning shimoliy hududlaridan boshlab, avvalo Buxoro va Nukusda bo'lgan. Shundan so'ng ular sayohatni Qozog'iston orqali davom ettirib, Rossiya Federatsiyasining Astraxan shahrigacha borishgan. Shundan so'ng u o'zining Kobolti bilan Rossiya orqali dastlab Belarus, keyin Polshaga o'tadi. Germaniya va Avstriyani aylanib chiqqan Bushayevlar oilasi Italiyaga sayohatni Venetsiya shahridan boshlagan. Keyin Konstantin va Lila San Marino tomon harakatlanib, Rimga yetib borishgan. U o'zi yetib borgan har bir shahar va davlatda ma'lum muddat bo'lib, diqqatga sazovor joylar bilan tanishgan. Sayohat qilgan manzillarini tasvirga olib, Facebook'dagi ijtimoiy tarmog'iga joylab borgan. Dubayning tez tibbiy yordam korporatsiyasining hisobotiga ko'ra, yangi 200 km tezlik soat bilan harakatlanadigan, bemorlarni tashishga mo'ljallangan Polaris Slingshot, ya'ni uch g'ildirakli superkarini omma e'tiboriga taqdim etdi. Tomi va eshigi yo'q bu roadster tibbiy xizmatlarni ko'rsatish uchun zarur bo'lgan barcha jihozlar bilan ta'minlangan, hattoki u yo'llar yo'q joyda ham ishlatilishi mumkin. Statistikaga ko'ra, o'sha vaqtda Birlashgan Arab Amirliklarida tez tibbiy yordam mashinasi bemornikiga o'rtacha 8 daqiqada yetib borgan. Biroq yangi mashinalar oldiga bemor oldiga 4 daqiqadan kamroq vaqt ichida yetib borish vazifasi qo'yilgan. Arsenal yarim hujumchisi Mesut Ozil o'zining klub bilan tuzilgan yangi shartnomasini uzaytirdi. 29 yoshli futbolchining oldingi shartnomasi 2018-yilning yoziga qadar davom etishi mo'ljallangan edi. Yangi tuzilgan shartnoma 2021-yilning mavsum so'ngiga qadar davom etadi. Endilikda Ozil klubning eng yuqori maosh oladigan futbolchisiga aylandi. Uning maosh miqdori soliqlar chiqarib tashlanganda haftasiga 350 ming funtni tashkil etadi. Butun hafta davomida ro'y bergan eng so'nggi hamda qiziqarli yangiliklar bilan e'tiboringizda NTV News dasturi bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi haftaga qadar uchrashguncha salomat bo'ling.